Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, 9-oktyabr, biz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidamiz, devon yonidamiz. Bugungi syomkamizda mana qo'zi-qo'chqorlar keldi. Xudo xolsa shularni sizlarga syomka qilib beramiz. Afg'on parodorlaridan ham bor ekan ichida 6-ta. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda biz kirgizgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmang, biz syomkamizni boshladik. Syomkamizni boshladik, hurmatli obunachilar. Nechta o'xshib bitta qo'zilar? 20 ta. 20 ta qo'zi qo'chqorlar hammasi. Afg'on parodorlaridan 6 ta bor mana. Bular trevazni eng oldi 55 kilo. 50 kilo, qo'yqi suyuq 50 kilogramlik mana bular afg'on parodorlar mana. Mana shular afg'on parodorlar uzun uzun. Mundagilar qaraganda uzunroq, ham oyoq qo'llari. Mana boshqa haydaydi boshlaradi endi. Afg'on parodorlar qanchadan bular? Ya hammasini bitta narx aytasizmi? Qancha? Arazimdan 2 yarim narx. Mana shu 6 va 1 yurgan o'zi aka. Masha 6 talasi. 6 talasi mana afg'on parodorlar ekan mana. Peshonalari döng-döng bo'lib, addenli bo'lib turibdi o'zi. Dumbalari ham boshqacha bo'ladi. Boshqa Edilbay Arashan parodorlarga qaragan dumbalari jinay boshqacharoq bo'ladi. Mana katta qo'ylar. Nechta kilo chiqadi mana shu? Taxminingizcha. 55 kilo. 55 kilo kelib qolamida hozir. 50 kilo deydi mana. 50 kilo aniq keladi. Qo'zilar hammasi. Necha oylik endi bular? 10 oylik bor-a? Yoshiga yetdi. Ha? Necha oylik? 8 oy 9 oylik. 8 oy 9 oylik. Unami? Ha. Eng kichik hammasi 6 ta ekan. Bular mana hammasi bitta qanchadan dedingiz? Hammasi 0.5 dan. Kami bormi? 2 1/2 dan? Yo'q. Bo'lishimi? Ular katta qo'chqorda yo'q qolibdi. 2 kishi oliklari ham bor aka. 2 kishi qo'chqorga o'sha qotdi. Ular vaqtib semiz ekan. Ha. Chino ochi qo'zimi bular? Qo'zalar, ha? Mana qo'zilar. Dumbalarini qarang. Shular ham 2 1/2 dan. O'xshi ichida hammasi. Kami bormi? Sal kelishtiring bularni. Yo'q, kami yo'q. Ha? Dastlabki. Ha, baqvat qo'ylar ekan. Chino ochinchi o'sha ko'rsatib qo'yildi. Mana. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'zi, anchagina bor ekan tish buzishiga. Xullas, hammasini bitta olganga 2 1/2 million. Dastlabki qanaqa? Dastavkasini. Dastavkasini Buxoroga chaqib beriladi. Xorazm, Qoraqalpog'istonga hammasini olganga kelishamiz. Hammasini olganga kelishlar. Lekin hammasini bitta olsa Buxoroga dastavkasi bepuladi, ha? 70 kiloliklari ham bor ekan, 3 vs. Ammo kattasi ham bor ekan. Ichida 4 ta kattasi bor ekan. 6 ta bor ekan. Ha. Qarang. Hozir yana qoralar, qoralar qaytdi kedi qo'zlar. Qoralar. Qoralari Surxondaryoni qo'zlari ham bor, ularni ham ko'rasizlar. Nechta itda? Bor, 30 ta bor ekan. 30 ta bor. Qora qo'chqorlardan ham kelgan, zo'rlardan, boqadiganlardan, nima deydi, biznes boshlamoqchi bo'lgan akalarimizga yangi yilgacha boqib foydalanib qilsangiz bo'ladi. Otalari boshqa zo'r puldan sotilyapti. Hali 1900 dollarga sotildi, lekin video. Tanlab olsa qanchadan berasiz ularni tanlab? Tanlab olsa tanlashiga qarab kelishamiz aka. Holatiga qarab. 2 1/2 milliondan 3 million 200 minggacha qo'yib bor. 2 1/2 milliondan 3 million 200 minggacha qo'chqorlar bor ekan. 2 1/2 million. Endi bular go'shtga pichilmaydi, hurmatli obunachi, bular naslga, asosan zotga, zot olib nima qilsangiz, bular asosan 2 yashardan keyin haqiqiy o'zini o'sha go'shti protsentini beradi. Sheri ekan ikkovi. Umuman ajralmaydi. Egizak o'xsharkan ikkovi. Pasti egizak o'xshaydi. Egizak basuk. Endi biz ham o'rganamiz. Dumbalar chiroyli ekan. Dumbalar ham nihoyatda chiroyli. Mana shular indamay 55 kilogacha yetsa kerak, xudo xolasa. Katta qo'zlar lekin. Suyagi baqvat qo'zlar. Kichkinasi mana shu ekan-da o'zi. Kichkinasi mana shu ekan. Bo'yi kichkin ekan, lekin niq semiz ekan. O'zi choporuq qaydi bular. Qo'chqorlar qarang, jonivorlar. Mana qarang. Sulashni boshlabdi bu ham. Qo'zlar ko'ryapsizmi bo'ynini yo'g'onligini? Ha. Ko'rgan odamlar 2 yashardan katta deyman. Uzunligini qarang, yonidan ham. Kalligini ham ko'ringda. Kichkadan mana. Raket dedim.
Xullas bo'lishi hammasini olgan 2.5 million. 2.5 milliondan hammasini olgan. 2.5 milliondan ekan bo'lishi. Dastavkasi bilan birgalikda Buxorogacha. Buxorogacha. Tepasida hayda gardeni olasizmi? 4 ta kattasi. Ha. 2.5 milliondan xullas qo'yig'i suyug'igina ichida kattasi mana 1 2 3 keyin mana bu da qani mana 4 5 6 ta bor ekanda kattasi. 6 ta avon ham 2.5 milliondan bo'lish 6 ta olasiz. Avon ham shuning ichida. Avgan ham shuning ichiga kirib ketar ekan 2.5 milliondan. Mana avganlar mana uchalasi bilan bitta turibdi mana. Avganni qarang chiroyliligini ajratib. 100 alman aytdi. Qulog'ini. Nigina ham ko'rsa. Qulog'ini ham ko'ringda. Qulog'ini. Betana qarang. Don pejani. Avganlar ham boshqa edirbaylar ham edirbaylar sog'liqqa o'xshab ketadi. Ularga pejanasi do'ng bular. Bunday chiqqan bularga. Ular shuni o'zitirlangan mashinalar aka, o'zitirlayapti yana. Buni o'zi qarang, juni olinmagan shular. Endi hozir qoralari bor. Ana, dumbalar qarang, dumbalari u yemlangan qo'chqorlarga o'xshaydi ekan ular, juda katta. Ular o'zi yemay turgan mana ular. Ular ha? Bu qona vaqt. Telefon qilaverasan, nomeringizni aytavering. 90 li. 535. 1083 telefon qilaverasizlar. Avg'onlar bo'yni ham, oyog'i ham, uzunligi ham ancha farq qilar ekan bularda. 91 li. 650. 650. 2299. 2299. Eng kichigi hayot ekan mana, bitta bir dona xolos ekan, eng kichigi. Mana shunisi ekan. Oyog'ini bir-biridan farq qilmaydi ekan. Bo'ldi, hozir qoralarni ko'rasizlar, bular sariq edi, qoralarni ham vabshe zo'rlari kelgan. Surxondaryoni mana qo'zi qo'chqorlarida mana. Sarosiyo ekan. Surxondaryo Sarosiyo tumani o'ng qarang, mashin kongresdan kelibdi. Bu ham xuddi hozirgidek ha, vesovoy kategoriyadagi qo'chqorlar. Ichida mashin baqvatlari bor ekan, 5-6 ta. Mo'la qarang. Nima so'gani qarang jonivorlar. Nechta deysiz, 30 ta bilan soni? Mo'la katta ekan mana, 1 2 3 4 5 6 7 8 juda kattasi bor ekan. Uchinchi o'shani kattani uchinchi. İnşallah ona. Bak o adı yine kanayın koç kardı. Yerine kanayın. Uzunluğu yine kanayın. Ama tam anlama kuşlu koyarken bir yer. Kuşuna kar. Bur. Şahı var ben ya. Koy var mı? Yürürse koy var şimdi bana. Kancılar yine bula. Bula nar kanca. Koyu koyu suyu koyu genç. Bula da koyu koyu suyu koyu ise 26'dan bula. 26'dan? 2 milyon 600 milyon. Daha zat beyleri ne için 2 milyon te vasıta. Qana bo'ldi qo'za hali. Hali qo'za. Bular kamida yangi yilga busta kerak ekishdi. Bo'ldi. Buni o'zi to'yib qo'ydi. Kichinasini shuncha mashina shuncha kichinasini? Bular yana qani jaroq. Qo'zilar junda endi bular ha o'zi tulayapti. Trivazni ha? 65 kilodan keladi. Ishonmay kelaversa kech tortib ham beraverasizlar ha? Tortib ko'rsatib berishaveradi. Trevazni ko'p olaverasizlar. Mana. Bular lekin hozir ichgan qo'zlarga qarang, anchagina katta ekan, mana nimalari. Qo'zi tish buzmagan, qarang, katta 2 yasharli qo'ylarga o'xshaydi jonivorlar. Mana kashtani. Mana kashtani. Mana haqiqiy naslga. Canavar bana, kuzu. Tuşlar, kırın çıkan. Aga kaydayın içine koyu bana. Bana koç kar. Kuzu alı canavar. 2 milyon 600'den kem bağ mı? Yok, kem yok artık. Buluşu mu? Optum narkta. E bak, arka oteli var ya, sekin otu varsa yürümeydi bunlar. 2 milyon 600 milyondan optum gereken. İçeri maç kottalar ya, küçük ya, hem asker gider. Eğer tella olun ne diyeyim olsa, kelishamiz deyishadi. Uncha 3 millionlik qo'ylar ham 3 million oshig'i ham bor deyishadi. Soni 22 ta mana. Semiz qo'y qo'zlar ekan, o'ta semiz ekan. Bular yem yeganmi-ke, yem yemay dashlab yurgan. Yem yeb turgan. Yem yeb turgan qo'chqorlar. Ha, mola anchagina katta qo'ylar. Cho'qani o'zi urug'ga olib qolingan qo'ylar ekan. Mana shu qo'ylar ham urug' qo'ylar. Bul baqa o'tkizinglar endi. 2 million 600 ming ekan. Bularni bo'lishib o'sha hammasini 22 ta dedingizmi? Ha. 22 tani bitta olganga 2 million 600 dan. Dastavkasi qanaqa? Dastavkasi qanaqa? Hammasini bitta olsa, ha? Bitta
Ama aslında bitti olsa 22 tane optum o genge dastafkası 2 milyon 600 bin içi de yegen. 100 geç yedi bu arada. Hmm, yani başka taraflardaki narkını gelişirken halde yol kirasın. Yarımını verişer de adı yolunda yarımını ister. Kulağları hem bütün aydı. Kuşlarını kanım. Kaç tane? O da kısa oldu. Zor eken. Bundan küçük rağları bağmaz yine. Bunun başka bir partilerisi var. Bana şey zor eken, cüre canı var. Kotta koşar, koşar gitti. Endi geldi, yarlı koyla tarça uyanmış çıkardı. Kozlar zor eken, leken. Adıdan cevabı ne derdi bu nazar? Zor eken. Geçen Kokan Bazar'da satılırken, 24-25'in satılırken koçkalardan en çekotta eken bunlar. Çıkarkenimiz, onlar Tacikistan'dakiydi. Onlar 24-25-24 yarımdan satıldı. Toshkent lakiranız 24'de olmuştu. Adaşmasam 15'ten 12'ten mi? Uşulardan en çekotta bunlar. Kilası giyem, turuşlu giyem, semizli giyem en çok yukarı iken. Benim alalı yemlesen bulur adı. Urukka tayarlasen bulur. Çengiz yamaçları 600 olur, 700 olur oladı Urukka iken. Kotta güte de da olsa. Kotta güte. Kozun oturuşun çalıyor. Bak vatlı giyin inşallah. Ulaz 2 milyon 600 binden. Bo'lishi dastavkasi nomeriga. Agar ichidan bitta ikkita uruqqa tanlab oladigan akalarimiz bo'lsa, kelasiz, olasiz, buni tanlasangiz boshqa narx, kattasi. Endi bu yerda har xil ekanda, vesi, bo'ylari 3 xil, 4 xil razmerda qo'ylar. 7 xil bor ekan. Mashina mana bu sheriklari. Qanchadan o'sha kichinalari? Kichinalari 2 million 200 mingdan. 22 dan. Kichinalarini olsa, kallalarni sheriklarni chiqdi. Ha. Mana bu kichinasini terib olaman desangiz 22 dan ekan. Biri faqat yoshroq ekan, bularga qaraganda. Ana 22'den 100 geçe varar ekan bular ham. Dastavkasi bilan birga aytdi. Qarang, hammasi bo'ynidan tula o'zi. Ha. Nima bilan qarang jonlar, kichik-kichik qo'zlar sen. 7 ta so'z aldingni olinglar, joyda. 4-5. Mana, marosi ham bor ekan. Ana uni sen o'zi 2.5 million, endi qo'yoq suyuq 22'den ketaveradi. 22'den ha. Agar hammasi kelsa 26'dan ha, moyto endi kattalar bor ekan. Baba ponni katta qoldi ekan. Hmm. Ponni mana o'sha eng maydasi mana shu 6 dona bordi xolos ekan. Mana ular ha. Baba ponni chopdi mana bunda ko'rsin. Bo'ldi, bilin turibdi o'zi. Ya o'tkizma, o'tkizma, shuna turaversin. Bo'ldi. Bitta eng oldi nechta kira chiqadi? Oldi, portalim tarozi uchdami? Bormi tarozi bitta qo'zni qo'yadi. Bitten koyup görerdin de sınav at. Parazı bitten, bitten ben sınav çıkıp çöktü. Bitten ben sınav çıkıp çöktü. Bugün de tortu birerdi, kurerdiler. Burası tortu video kutlaşı oraya. Ha, eğer şık olası bilse tortu video kutlaşı verişi oraya gün. Tarazını hop gelişip koyarken halde yok. Eğer kottasını, video kutlaşı, kottasını, kiçinasını, orta canını tortu verişi oraya. Hürmetli obunaşlar, bana elitli soğulu olamına, kısağırlarıma, zorlarıdan. Bunlar Surxondaryonik ha? Surxondaryonik. Soni nechta? 12 ta. 12 ta ekan. Bularning ham ichida mana kichikrog'i bor ekan, keyin unaqa kattalari bor ekan. 60 kg, unaqa trevaznaylik bo'lmoq qana, kashtanligini. Boshqa o'zi tulagan aka. Olinmagan jinidi. Bo'yalganga o'xshadi jonavar. Jonavar turishini qarang, inshaalloh. O'sha kashtanni olib chiqinchi baqa. Baqo degan mana shu kelasi. Oyoq qo'llari ham uzun ekan, mana. Hurmatli obunachilar, mana qo'chqorlar, zo'rlar mana. Uruqqa sezam bo'laradi. Xullas olganingizdan keyin boqsangiz ham, bu og'ini o'zingiz bilasiz, olgan odam o'zi biladi, lekin o'zi halol. Uruqqa buni o'sha vaqtda tushadi. Buni ham tushadi. Endi buni dumbajini nimaroq ekan, lekin bu ham uzun ekan, to'ni bir xil ekan jonivorlar. Ana. Hali qo'zi jonivorlar. Nechta kilo keladi endi bular ashlar? 55 kilo indamay keladi, 60 kilo, ha? 60 kilo, yo'q, 60 kilodan kelaveradi. 60 kilodan kelaveradi. Buni bilasiz, bir xil yelashyami deyapti, lekin. Ha, qo'zi hali chiq chiqargan yo'q hali. U ancha bor mana. Qo'zlar. Sut ishlaydimi? Ha. Qo'yib olinglar. Qo'zlar. Baqa qo'yib olinglar ularni. Jonivorlar mana. Qo'chqorlar zo'rlari. Bular qanchadan narxi endi bular? Optumga qanchadan tanlab olishga qanchadan? Tanlab olishsa 3 milliondan. Tanlab olishsa. Mana shuni olaman degan 3 million. Motor tilasa? Qanchadan qilib berasiz hammasini olganing? 1 milliondan bir joyda hammasi. 2.5dan? Ha, 2.5 million. Bular hammasi Surxondaryodan kelgan, ha? Surxondaryodan kelgan. 2.5dan bo'lsa bo'lishi mi yo kam bormi? Masalan yo'lda qiling, kecha Qo'qonni sotildi mana shunaqalar. Endi mana bunaqa katta emas edi-yu, deydi mana shunaqalar 24 dan Toshkentga ketdi. 2 million 400 dan 12 ta olishdi. Endi onlar haqiqatda katta ekan 4 ta.
Bo'ldi. 24dan berasizmi? Bo'ldi, 24dan qilib beramiz aka. Optimga. Optimga qilib beramiz. Dastavkasini ham qilib beramiz aka. Dastavkasi ham. Dastavkasi ham aka. 24dan berasizmi hammasini? Beraman aka. 24'dan hurmatli obunachilar berishar ekan mana. Qo'qonda kecha sotildi. Mana shunaqalari, xuddi mana shunaqa o'rtachasi mana. Mana shuni baqa o'shinda mana shuni. 12 ta Toshkentda akalarimiz olishdi. Keyin yana 3 ta 4 ta 15 ta olish shakli. 2 million 400 mingdan tanlab olishdi mana. Mana shunaqalari. Xuddi mana shunaqa dumbaliklar. Qo'qon optim seshanbi bozor ko'rsalaring chiqarganmiz. Ko'rasizlar. Bog'lab qo'ygan jarayon ekan, lekin kattalari ko'p aka, 24'dan qilib. Endi mana kattani baqa qo'shingda. Kattasini ko'rsang, o'shanga qo'shing. Mana farqini ko'ryapsizlarmi? Bo'li ancha katta ekan. 4 ta kattasi bor. Xullas, optim bitta ekanga 24 dan qilib berasiz. Oxiri bo'lishi. 2 million 400 dan. Kattalarini ham qo'shib beramiz. Dastavka ham bor-da. Ha, 2 million 400 dan dastavkasi bilan birgalikda hammasi. Samarqandgacha. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent va Samarqand, o'sha Guliston, o'sha qolganlar Buxoroga. Qolganlar Buxorogacha. Bu 12 ta. Qolalari ham bor. Ularda. Ular 2 million 400 dan bo'lish ekan mana. Qo'qon narxi topib ketdi baribir. Nihoyatda chiroyli. Yo'q, yaltiraganda. Dastavkasi ichida. Berasxot 100 ga yetib boradi, 2 million 400 mingdan sanab berasiz. Qo'chqonlar lekin haqiqatda Qo'qondan olinganlar mo'lidan juda kichinroq edi. Hali ko'rsatganimdan o'shunaqa edi. Lekin bularcha mo'lar ancha kattada, Qo'qonda qo'yiladi. Telefon nomerlari 91-650-2299 telefon qilaverasizlar. Soni 12 ta. Qo'chqorlar qarang jonivorlar. Bunday lulli qo'chqorlar ham deydi. Qatta bo'lib ketadi ular juda. Hali qo'zib turish unchalik. Mana katta qo'chqorlar urug'likka so'raganlar. Yoshi qanaqa bularda? Yoshi 4 aka. 4. 4 kishi endi? 4 kishi. Bu ana Surxondaryodan keldi. Ha, Surxondaryodan keldi. Hozirgi qo'zilarning otalari ekanda bular, ha? Ha, hozirgi bitta qo'zi chiqdi, uzun qo'zi. Mana mo'ni bolasi. Qaysini? O'rtadagini. Ha, yaltiroq, ha? Dumbani qarang, tikka ekanda, o'zi urug' oladi degan ekan. Bular qanchadan endi bular? Yaltiroq yonida bitta turadi-ku o'sha. Bular qanchadan bular? Bulardagi 5 milliondan kelishamiz ekan. 5 milliondan qimmat emasmi? 5 milliondan? Endi uzoq tursin ekan. Naslga. Mana ikkitasi 4 milliondan ekan. Chin ochinchi bittasini? Mana ishi yani. İki kişi ekan, maşallah. İki kişi ekan. Mana kattasini uzunu çora ekan. Aşpa 2 yaşar ekan. Dim mana qarang. İki kişi ekan mana qo'chqor bilan o'ylamadim, iki kişi mana tishini ko'rdilaring. 2 yaşarlar. Qozalagan joyda o'tkorlari juda chiroyli. Pardozi berilgan yo'q-da. Ochin tishini buni. 4 ta ekan buni tishi. O'kib ketdi bittasi. Asl olib turaman buni. Ha. Ana qo'chqorlarimiz. Urug'likka deganlarga mana urug'likka oshib aytadi. Mana shunisini hozir ham urug'ga maza qilasiz. 3-4 yil bola olib olasiz, xudo xolasa. Endi bo'ldi. Endi tishi buzibdi. Qo'zini otasi mana shu. Mana shu? Ha. Jonivorlar. 5 million kami bor. 5 milliondan. 5 milliondan kami bor, xudo xolasa. Urug'ini 5 milliondan kami bor. Tezrasin olganga. 5 milliondan kami yo'q edi. Mana o'zi ya. Qo'zini ikki olsa 5 dan kami. Zo'raganda o'zi jonivor. Uni ham boshini 4 million. Bu ham zo'r ekan. Chin ochinchi buni nechta buni tishi? Bu ham 2 tish. 2 tish ekan. Mana hurmatli obunachilar, tishlarni ko'rib o'yla mana 2 tish. Qo'zilarni qarang. Qo'zilikdan qo'chqorlikka o'tgani. Mana shunisi 4 million ekan. O qo'zilarini ham olsa ham keyingi yil shundan ham kattaroq ketadi. Bundan kattaroq ketadi, ha, xudo xolasa. Qo'zilarni ham ko'rdingiz qandayligini. Mana mana shu qo'ylarni nimasidan partiyasidan olib kelishgan. Yoshligidan ma'lum deydi-ku aka. Zo'r. Tavsiya qilaman, olinglar, zo'r ekan. Narxini kelisha olaverasizlar. Sog'liklar. Yenavollar ham bor ekan, bo'g'ozi ham bor ekan, ikkichi ham bor ekan mana. Bular qaytdiki? Qirg'iston. Qirg'iston, Bishkekdan keldilar. Manovmi? Bolasi nima? Qo'chqor. Qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Oyalari ham tug'aldi. Soni nechta bularni? Soni 17 ta. 17 ta. Çin açınca hani? Çinlerine 4 kişi gene. Bu 6 kişi gene. Hani bunu gene böyle yapıyor. Peki o apı yüküyor gene. Peki o bitti alın gene. O bitti. Anadan da koy. Kançadan bunlar ötmeydi bunlar ötmeydi. Kançadan bunlar narka?
Boğazlı kaçı en keçkisi? Onun için mi lan? Onun ortada en şeyin için. Kozu mu şu? Kozu. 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 Yine bolayım iki yarım şimdi cire. Yine bolayım iki yarım. Çoğru, dör yaşar. Çoğru. İkincisi tokuşmuş. İkincisi gel. Hullaz 2.500.000'den kendim var. Yine gelişle edigen cahaya var buna. Narkına kırıp kovalı uğrasam ama yine bolayım ona aşağı. Bolası koç karıç ha. Çoğru yana, tamam. Önce yine bolayım. Benim 2.5 milyon. 2.5 milyon kendim var. Hamasını içiyorum. Bunun uzun olsa 3 milyon ayken. Yine bulanı ya? Uzun olsa 3 milyon ayken. Yine bulanı uzun olsa 3 milyon. Koyuk suyu 2.5 milyondan ötü verirler dastavkası içine. Kaç kişi dastavka bunun içine? Bunun iki. Var mı? Var mı? Verili orada. Çallasını yapalım. Maşına kadar çallarla koyduk. Sonra şey de orada. Yaşın yanı ayken. Altı deyken. Altı deyken kişi. Köpü 2 diş ayken. Köpü yaş ayken ama. Köpü 2 diş. Çoğalır. Ulan telefon kılırsa bana. Soğuluk sonra gelirler. Soğuluk'dan Koçkar'a. Koçkar'dan Uruğuluk'a diken yani kattan, tört tane içine iki tersi başı zor iken. Telefon kılıp gelişi olurlarsa kuda kalırsa. Destek gelen ki bir içeri. Optimal ediken göçer Samarkand geçe. Telefon kılışı oradan gelişen. Ha, telefon kısa ağını gelişler. Koy kendime. Koş koyuyorlar. İkinci, üçüncü, koş koyuyorlar. Dümbel adam şu sağ boylar, salamat boylar. Keyingi siyomkilarimizni ko'rishguncha o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Keyingidan bu bo'g'ozlaringiz zo'ri ham keladi. Bo'g'ozlar Bishkekdan ha, o'tkizing bular. Bishkekdan bo'g'ozlari zo'ridan kelagan. Mana shu qo'zlar ekan. Qochgan ekan ham, qochib qotdi o'sha ham. Qochqor yurgan. Oching eshikni, oching, oching, oching. Mana bu ham qo'zlar. Bunami? Bu ham qo'zlar. Ketti cross qo'yishdi jonivorlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar, obuna olib qo'yinglar. Mana qo'zlar ham udar ekan lekin mana. Yangi yilgacha boqib, masalan, kimdir uyda nima deydi? Nima biznesni boshlamoqchi, boshlanmay yurganlar bo'lsa, ana shu qo'zlarni olib yangi yilgacha nima boqsangiz, do'g'olsa, bo'lmadi deganda har biri 3-4 ming tashlab bersa ham, hanna. Sog' bo'linglar.